هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Hud tefsiri 80. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende diktanlağa İbn Kathir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Hud suresi 80. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Lut aytdi: "Kaşki mening sizlarga qarshi turadigan kuch-quvvatim bo'lsa edi yoki iltijo qiladigan kuchli jamoatim bo'lsa edi, cho'qim sizlarga zarb bergan bo'lardim." Ular, ya'ni farishtalar: "Ey Lut, shubhisizki biz Rabbingning elchilaridirmiz. Ular hargizmi sana ziyon yetkazolmaydi. Oilangdagilarni elib kechining oxirida ularning ichidan chiqib ketgan. Ayolingdan boshqa sizlardan hech kishi orqasiga qaramasin. U, ya'ni ayoling ular bilan birga halok bo'lguchidir. Shubhisizki ularga azob tushadigan chaq tong vaqtidir. Tang yaqin emasmi?" dedi. Lut alayhissalomning ojizlik his qilishi, o'zining kuchlik bo'lishini orzu qilishi va farishtalarning haqiqiy ahvolini uningga xabar qilishi. Alloh taolo payg'ambari Lut alayhissalomdan xabar berdi. Lut alayhissalom ularni qo'rqitib mundoq dedi: "Kashki mening sizlarga qarshi turadigan kuch-quvvatim bo'lsa edi, men o'zim yoki jamoatim bilan birlashib sizlarning aduvanglarni tazib bir beretdim ve sizlarga qattiq zarb beretdim. Bu vaqtda Abu Hurayra radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Alloh taolo Lut alayhissalomga rahmat qilsin. Uning iltijo qiladigan kuchli jamoati g'olib va buyuk Allohsi bor edi. Uningdan keyin Alloh taolo biror payg'ambar avatsa, qavmining ichidan jamoat ko'p kishini payg'ambar qilib avatdi. Shu chaqda farishtalar Lut alayhissalomga o'zlarining Alloh taolo tarafidan avatilgan elchilar ekanligini, qavmining Lut alayhissalomga chiqila olmaydiganligini bundoq xabar qildi. Ular, ya'ni farishtalar: "Ey Lut, shubhisizki biz Rabbingning elchilaridirmiz. Ular hargizmi sana ziyon yetkazolmaydi" dedi. Farishtalar uni iymon etgan odamlarni elib kechining oxirida shahardan chiqib ketishga, o'zi ularni qo'g'dab oqida mengishga buyurdi. "Sizlardan hech kishi orqasiga qaramasin. Ya'ni ularga tushgan azobdan ovoz chiqsa, u qo'rqinchli ovozlar sizlarni hargiz qo'rqitib etmasin. Sizlar yo'linglarni davomlashtiravering." Ayolingdan boshqa ko'pincha tafsirshunoslar bu oyatni ayoling sen bilan birga chiqmay, uyda qolsin yoki halok bo'lsin deganlikdir deb tafsir qildi. Ba'zi tafsirshunoslar bu oyatni faqat ayolinglar orqasiga qarasin deganlikdir deb tafsir qildi va mundoq dedi: "U ayol Lut alayhissalomlar bilan birga chiqdi. U azobning ovozini anglaganda orqasiga qaradi-da, 'Est qavmim' deb voysidi. Shuning bilan osmondan bir tosh tushib, uni o'ltirib qo'ydi." Farishtalar Lut alayhissalomga qavmining halok bo'lish vaqtining yaqinlashganligi bilan xush xabar berdi. Chunki Lut alayhissalom farishtalardan
ularni mushu soatli halok qilishni talab qilgan edi. Farishtalar, shubhisizki ularga azob tushadigan chaq tong vaqtidir. Tong yaqin emasmi? dedi. Mana bu shu vaqtda bo'lib o'tgan ahvoldir. Lut alayhissalomning qavmi bo'lsa ishik oldiga to'plashgan edi. Ular uning uyining oldiga har tarafdan yugurishib kelgan edi. Lut alayhissalom bo'lsa ishik oldida o'ri turib, ularni uyga kirishdan to'sib, ular qilmoqchi bo'lgan yomon ishlaridan ularni cheklaydi. Halbuki ular uning so'zini anglamayla qalmay, balki uni qo'rqitib tahdid salatdi. Del shu chaqda Jibril alayhissalom chiqib, qanoti bilan ularning yuzlariga urdi. Shuning bilan ularning ko'zlari ko'r bo'lib, mangdigan yo'lini farq etolmay orqalariga qaytishdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ular Lut'un mehmonlarini, ya'ni odamzod shaklida kelgan farishtalarni ular bilan livata qilishi uchun qo'g'damaslikni so'radi. Ularning ko'zlarini ko'r qilib etdik. Ularga azobni va ogohlantirishlarimizni tetitdik. Ularga azobimni va ogohlantirishlarimni tetinglar dedik. Bizning jazolash amrimiz tushganda ularning yurtlarini ostin-ustin qilib etdik. Ya'ni ko'mtirib etdik. O yurtlarga biz üstülep sapal taşlarını yağdırdık. O sapal taşlarga Rabbinin dergahida belgi selingan idi. O yurtlar zalimlar, yani Quraysh kafirlerden yirak emas. Lut aleyhisselam kavminin yurtının düm kömtürülüşü ve ulanın halak kılınışı. Bizning jazolash amrimiz tushganda shu chaq kun chiqayotgan vaqt edi. Ularning yurtlarini ostin-ustin qilib etdik, ya'ni ko'mtirib etdik. U ostin-ustin qilib etilgan yurt Sadum yurtidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: uni dahshatli toshlar qoplab oldi. Ibn Abbas va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: Laydın pişirilgan taş yağdırımız. Yani laydın pişirilip qattiq taş tüsünü algan taşlarını yağdırımız. İmam Buxari mundaq dedi: qattiq hem çoğun taşlarını yağdırımız. Belgi silingan, yani egillerinin isimleri şu taşqa oyulgan. Her bir taşның üstüge şu taş üstüge düşüdigan adamның ismi yazılgan. Qatada ve Ekrime mundaq deydi: taqaq qilingan ve üstüge qizil rang sürtülgen. Aytilishicha taş shaharliklarning ve shahar atrofiga joylashgan yezi kentlardagi tarqoq kishilarning ustiga tushgan. Ulardan birisi kishilar bilan paranglashib turganda tuyuqsizlar osmondan bir taş kelib, kishilar orasidan onun üstüge düşetti de onu halak kılattı. Başka yurtlarga mı taşlar yığıp bulardan birini muz kaldırmay tel töküsü yokattı. O yurtlar zalimlar, yani Quraysh kafirlerden yirak emas. Yani zulüm kılıçta ularga okşap kalıdığan kişilerge bu türdeki azapның kelişi yirak emas. İbn Abbas radıyallahu anhuma mundaq bir hadisini rivayet kıldı. Sizler bir kişinin Lut aleyhisselam kavminin kılıqını kılıvatkanlıqını köysanglar, kılgıcı ve kılıngıcıdan ibaret her ikilisini öldürüp etinglar. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Medyen ahlige ulanın qerindişi Şuaybni peygamber kılıp evettik. O etti: ey kavmim, Allah'a ibadet kılınlar. Sizlerge Allah'tan başka hiç ma'bud berhaq yoktur. Ölçemde ve tarazıda kembemenla. Men sizlerni hakikaten bay hesaplayman.
Men haqiqatan sizlarning hammani qorshab turguchi kun, ya'ni qiyomat kunining azobiga duchor bo'lishinglardan qo'rqaman. Madyan aholisining qissasi va Shuayb alayhissalomning da'vati. Alloh taolo mundaq deydi: Biz Madyanga payg'ambar avatdik. Madyan aholisi Arab qabilasidan bo'lib, Sham bilan Hijoz orasidagi Ma'an degan yerga yaqin joyda o'ltiraqlashgan edi. Ular Madyanliklar deb atiladi. Alloh taolo ularga Shuayb alayhissalomni payg'ambar qilib avatdi. U ularning ichida eng esil nasabli kishi edi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Ularning qarindishi Shuaybni payg'ambar qilib avatdik. U ularni hech shirki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga buyurdi va o'lcham tarozilarni kam tutishdan to'sidi. Men sizlarni haqiqatan boy hisoblayman. Ya'ni sizlarning turmushinglar farovon va rizqinglar mo'ldir. Men haqiqatan sizlarning Alloh taoloning cheklagan narsalarini qilishinglar sababidan sizlardagi farovon turmushning ketib kelishidan qo'rqaman. Men haqiqatan sizlarning hammani qorshab turguchi kun, ya'ni qiyomat kunining azobiga duchor bo'lishinglardan qo'rqaman. Ey qavmim, sizlar o'lchamni to'g'ri o'lchanglar, tarozini to'g'ri tortinglar. Kishilarga narsalarni kambamanglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilib fitna fasod termanglar. Allah sizlarga qoldirgan halol rizq, ya'ni yiqqan haromdan yaxshidir. Allah sizlarga qoldirgan halol rizq, sizlar yiqqan haromdan yaxshidir. Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, men sizlarga muhofizatchi emasman. Allah sizlarga qoldirgan halol rizq, sizlar yiqqan haromdan yaxshidir, agar sizlar mu'min bo'lsanglar. Men sizlarga muhofizatchi emasman. Shuayb alayhissalom dastlabda ularni kishilarga bir narsa berganda o'lcham va tarozilarni kam tutishdan to'sdi. Ondan ularni o'lcham va tarozilarni kishilardan bir narsa olganda va ularga berganda odillik bilan to'g'ri tutishga buyurdi va ularni yer yuzida buzg'unchilik qilib fitna fasod terishdan to'sdi. Ular yo'l to'sib bulangchilik qiladi. Allah sizlarga qoldirgan halol rizq, sizlar yiqqan haromdan yaxshidir. Abu Ja'far ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: O'lcham va tarozilarni to'g'ri tutgandan keyin Allah sizlarga qilgan ortiq foyda sizlar uchun kishilarning mollarini elib olganinglardan yaxshidir. İbn Abbasning mushuningga o'xshash tafsir qilganligi rivoyat qilingan. Men, ya'ni Ibn Kathir, bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning: Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, aytqinki, garchi haromning ko'pligi, ey tanishuvchi, seni ajablandirsinmi, harom bilan halol barobar emas degan oyatining ma'nosiga o'xshaydi deb qarayman. Men sizlarga muhofizatchi emasman. Ya'ni men sizlarni kuzatib va muhofizat qilib turguchi emasman. Sizlar u ishlarni g'olib va buyuk Allohning roziligi uchun qilinglar. Sizlar u ishlarni kishilarning ko'rishi uchun emas, balki g'olib va buyuk Alloh taolaning ko'rishi uchun qilinglar. Ular: Ey Shuayb, sening namozing, ya'ni dining, seni ota bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlatqizishga yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkizishga buyurumdi. Sen tozimi ko'ngli ko'ksi keng, tozimi to'g'ri yo'l topgan odamsan-da, dedi. Ular: Ey Shuayb, sening namozing, ya'ni dining,
seni ota bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlatqizishga yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkizishga buyurumdi. Sen tozimi ko'ngli ko'ksi keng, tozimi to'g'ri yo'l topgan odamsan dedi. Shuayb alayhissalomning qavmining javobi. Ular Shuayb alayhissalomni masxara qilib, Alloh taolo ularga la'nat qilsin, mundaq dedi. Ular Shuayb alayhissalomni masxara qilib, Alloh taolo ularga la'nat qilsin, mundaq dedi. Sening namozing, ya'ni dining, seni ota bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlatqizishga yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkizishga buyurumdi. Sening so'zingga asoslanib o'lchamni kam tutib oladigan foydalarimizni tark etamdik. U bizning mulkimizdir. U bizning mulkimizdir. Biz uningda xohlaganimizni qilamiz. Hasan Alloh taolaning sening namozing, ya'ni dining, seni ota bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlatqizishga yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkizishga buyurumdi degan oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Alloh taolo bilan qasamki, uning namozi cho'qim ularni ota bobolari ibodat qilib kelayotgan butlarni tashlashga buyurdi. Imom Savri Alloh taolaning yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkizishga buyurumdi degan oyatining ma'nosi haqida mundaq dedi. Buningdan ular zakat beradigan molni ko'z tutmoqchi. Sen tozimi ko'ngli ko'ksi keng, tozimi to'g'ri yo'l topquchi odamsan dedi. Ibn Abbas, Maymun ibn Mehron, ibn Jurayj, ibn Aslam va ibn Jarir qatorliqlar mundaq deydi. Alloh taolaning dushmanlari bu so'zni Alloh taolaning payg'ambari bo'lgan odamni masxara qilish, Alloh taolaning payg'ambari bo'lgan odamni masxara qilish yuzidan deyishidi. Alloh taolo ularga la'nat qilib, ularni rahmatidan yiroq qilsin. Amaliyotda shunday qildi. Shuayb aytdi: "Ey qavmim, aytib beqinglarchi, Rabbim menga ro'shan pokit, ya'ni payg'ambarlik va keng tasha halol rizq ato qilgan bo'lsa, men shundaq nimalarni ato qilgan Rabbimning amriga xiloflik qilamdim? Sizlarga qilish mani qilgan narsani o'zimmi qilishni xohlamayman. Men faqat sizlarni qo'limdan kelishicha tuzashni xohlayman. Men faqat Allohning yordami bo'lgandala muvaffaqiyat qozona olmayman. Hamma ishda Allohga tayinaman va uningga yuzlanaman." Shuayb alayhissalomning qavmiga raddiya berishi. Shuayb alayhissalom ularga mundaq deydi: "Ey qavmim, aytib beqinglarchi, Rabbim menga ro'shan pokit, ya'ni payg'ambarlik va keng tasha halol rizq ato qilgan tursa, men shundaq ne'matlarni ato qilgan Rabbimning amriga xiloflik qilamdim? Ya'ni men da'vo qilayotgan narsada pokitga asoslangan tursam, Alloh taolo menga payg'ambarlik va halol rizq ato qilgan tursa, men qandoqmi Alloh taoloning amriga xiloflik qila olayman? Sizlarga qilish mani qilgan narsani o'zimmi qilishni xohlamayman." Bu oyatning ma'nosi haqida Savri mundaq dedi: "Men sizlarni yomon ishni qilishdan to'sib, ondan o'zim uni sizlardan yoshirin oldi qilib, so'zimga xiloflik qilguchi emasman." Qatadamu mundaq degan: "O'zim bir yomon ishni qilib turib, sizlarni u ishni qilishdan to'squchi emasman. Men faqat sizlarni qo'limdan kelishicha tuzashni xohlayman. Ya'ni men sizlarni buyurgan va to'sqan ishlarda faqat kuchimning va toqatimning yetishicha sizlarni tuzashni xohlayman. Qilmoqchi bo'lgan ishlarimda haqiqatga yetishda
Men faqat sizlarni qo'limdan kelishicha tuzashni xohlayman. Men faqat Allohning yordam bo'lganda muvaffaqiyat qozona olayman. Hamma ishda Alloh taologa tayinaman va uningdan yuzlanaman. Uningga yuzlanaman. Ya'ni Alloh taolo tarafga qaytaman. Mujahid va boshqalar buni shundoq tafsir qilgan. Ey qavmim, sizlarning menga qarshi turganliginglar sizlarni Nuhning qavmi yoki Hudning qavmi va yoki Solihning qavmi duchor bo'lgan azobga duchor qilmasin. Lut qavmining diyori sizlarning joyinglardan yiroq emas. Rabbinglardan mag'firat talab qilinglar. Ondan uningga tavba qilinglar. Mening Rabbim tavba qilguvchilarga haqiqatan marhamatlikdir. Ularni do'st tutquchidir. Şuayb alayhissalom ularga mundaq deydi: Ey qavmim, sizlarning menga qarshi turganliginglar sizlarni Nuhning qavmi yoki Hudning qavmi va yoki Solihning qavmi duchor bo'lgan azobga duchor qilmasin. Ya'ni sizlar kufrliq va buzg'unchilikda ching turganliginglar uchun mening sizlarga nafratlanishim va sizlar bilan dushmanlashishim sizlarni Nuhning qavmi, Hudning qavmi, Solihning qavmi va Lutning qavmi duchor bo'lgan azob uqubatga duchor qilmasin. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Sizlardan ayrilishim sizlarni qattiq azobga duchor qilmasin. Suddi mundaq dedi: Sizlar gumrohlikda va kufrda haddidan oshganliginglar uchun mening sizlarni dushman tutishim, sizlarning ular duchor bo'lgan azobga duchor bo'lishinglarga sabab bo'lib qolmasin. Lut qavmining diyori sizlarning joyinglardan yiroq emas. Ba'zi tafsirshunoslar bu oyatda zamon ko'z tutilgan degan. Qatada mundaq deydi: Lut qavmi sizlarning oldinglarda texit tuniginlar halok bo'lgan. Ba'zi tafsirshunoslar bu oyatda makon ko'z tutilgan degan. Xulos qilib aytganda zaman ve makanның her ikilisi köz tutulganlığı ihtimalga yaqindir. Rabbinglardan mağfiret talab qilinglar. Yani tavba qilib, yana yaman ishlarni qilishdan yeninglar. Mening Rabbim tavba qilguvchilarga haqiqatan marhamatlikdir. Ularni do'st tutquchidir. Yani tavba qilganlarni do'st tutquchidir. Elhamdülillah, Allah şükürler olsun. Yukarıda Hud suresi tefsirinden 90. ayet kışı anladınlar. Ahirini keyin qitimliq o'qishimiz davomlashtiramiz inşallah. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.